mana keldik. Amma, oyi, mana, mana shu uy. Bu yoq endi sizlarga bog'liq. Ha, o'zi yuredan urgan shekilli, a? Boplar chiqamiz hozir. Yuring, ketdi. Xo'p. Bo'pti bo'lmasa. Xo'p. Mavluda xon, taqillatib ko'ringchi. Maxsus qo'shiqni Shahnoza Otaboyeva o'ynang onam jannatim o'ynang yana qachon o'ynaysiz bir to'yib o'ynang ona jonim o'ynang farishtam o'ynang farzandsizniki kirilib o'ynang o'ynang onam jannatim o'ynang yana qachon o'ynaysiz bir to'yib o'ynang ona jonim Yaxshi dam oldingizmi? Rahmat. Assalomu alaykum, qo'shnijon. Voy. Qo'shnilar, qo'shnilar. Kelinglar. To'lamora bo'lsin, qo'shnijon. Qormaylar, qormaylar. Kelinglar bo'lsin. Assalomu alaykum, kelinglar, qo'shnijonlar. Voy, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xushvaqtlaring, baxtli bo'ling. Kelinglar, kelinglar, kelinglar. Yaxshi o'tiribsiz. Marhamat. Kelinglar, mora bo'lsin. Rahmat, rahmat. Mana davlatimiz qurgan yangi chiroyli uylarga kelinlar tushirdim. Xudo xohlasa kelasi yil 5 yil olamiz shu xonadonga. Bitta duo qiling, opajon. Amin. Qarang, shu xonadonlarda har doim o'ynab, kulib yuring. Alloh akbar. Xush kelibsizlar, xushnijonlar.